qani biz boshladik xudo xohlasa ancha akalarimiz kutgan akalarimiz uchun bu video roligimiz anchagina ma'qul bo'ladi degan umiddaman chunki inomarkachi akamizdan kelib tushgan video qo'ylarni udaridan zo'ridan so'ragan akalarimizga demak qoraquloqlarni zo'rlaridan videomizni oxirigacha tomosha qilasizlar degan umiddaman chunki e, bu yerda bo'g'oz qo'ylardan tashqari inamarka bo'g'oz qo'ylardan tashqari mana uchta işte bolaliklari ham bor xohlovchi demak uchta bolalik bolasi yirigidan o'lsin xohlovchi uchta tuqqan bola bolasi maydasidan kimgadir ikkitaligi kerak bo'lsa demak narxi sal yengilrog' desa ikkita bolaliklari ham xudo xohlasa akamizga to'piladi to'liq ma'lumotni berib o'tamiz bizdan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa demak ekran yuzdagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi aloqaga chiqib akamiz bilan narxlarni bemalol kelishib olishlaringiz mumkin aytilish narxini ichiga aytib o'tganimizda dostavка si tekin ya'ni uylaringizgacha yetib boradi endi aytib o'tganimda to'liq ma'lumotni berib o'tamiz assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlari va buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari qadrli obunachilar hafta kuniga yakshanba 2024 yilning demak 11 fevral kuni bugungi videoroligimiz telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz ma'qul bo'lsa kimgadir yoqsa aloqaga chiqasizlar akamiz bilan narxlarni kelishib kelishibvesizlar faqatgina sizlardan ketadigani bitta bitta like, podpiska xullas trendga turgan qora quloq qo'ylarimizdan tomosha qilinglar kimgadir yoqsa demak ona bola ikkitaliklar qaysini bolasi qo'chqor qaysini bolasi urg'ochi to'liq ma'lumotini berib o'taman kimgadir demak ma'qul bo'lsa bizdan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar demak ekran yuzidagi telefon raqamlariga aloqaga chiqsanglar to'liq ma'lumotni akamizni o'zlardan olaverasizlar xudo xohlasa inomarka qo'ylarimizdan boshladik barisi bo'g'oz yelin qilgan tayyor qo'ylarimiz birinchi qorindan uchinchi qoringacha bo'g'oz oбщий soni beerda sakkiztami to'qqizta ulgurgan ulgursin xudo xohlasa bu qo'ylarimizni e'tibodan ham zo'r ham yirik bularni orasiga ikkitalik tug'adigani bu uchtalik tug'adigani bu aytib o'tganimdak yeb ichishiga sog'ligiga tug'ishiga akamizni o'zi garantiya beraveradi mana ina inomarka qo'ylarni zo'ri aloqaga chiqinglar akamizga ulgurgan ulgurib qolsin bu qo'y qo'zlarimizdan bularni narxiga keladigan bo'lsak ikki million yetti yuz ming so'mdan narx aytilyapti albatta bu aytilish narxi opdim olganga demak shera 9 yani ta bormi 10 ta bormi opdim olganga o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin ya'ni uylaringizgacha yetib boradi agar 2 ta, 3 ta oladigan akalarimiz bo'lsa ularga demak e, narxi sal o'zgarishi mumkin shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar talik tuqqan qo'ylarimizdan mana u oldiga turgani onasi 3 ta orqasiga turgan biqiniga turgan demak bolalari bolalari yerin qo'zg'agan onasini o'zi tayyor bo'g'oz uchtalik tug'adigan qo'ylarimizdan uchta bolasi bilan narxiga keladigan bo'lsak o'n bir million so'm narxi aytilyapti albatta bu aytilish narxi aytilish narxini ichiga o'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor ya'ni uylaringizgacha yetkarib beradi akamiz kimgadir shu qo'ylarimizdan yoqsa skrinshot qilib chet davlatga yurgan akalarimiz bo'lsa skrinshot qilib tashlasangizlar shu qo'ylarimiz xudo xohlasa siz kelguncha uylaringizgacha yetib boradi mana shu qo'ylarimiz o'n bir million so'm narx aytilyapti aytilish narxini ichiga o'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor uylaringizgacha yetkazib beriladi xudo xohlasa kimgadir videoni boshiga qisqa qisqa qilib qo'yib o'tganman o'shanaqa yosh bolalari bilan kerak bo'lsa demak ularni ham ma'lumotini berib o'tamiz ular uchun ham akamizga aloqaga chiqishlaringiz mumkin bolalari bu qo'yimizni bolalari demak onasidan katta bo'lgan ba'zilari e'tibor qilsangizlar demak yirik yirik bolalari ham qo'yimizni o'zi ham anchagina e'tibordan zo'rroq demak ikkinchisi bu ona bola qo'yimiz ham uchta bolali qo'ylarimizdan narxiga keladigan bo'lsak o'n bir million so'm narx aytilyapti albatta bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi onasi tayyor bo'oz yelin qilgan tug'ishga tayyor bolalari uji yelin qo'zg'agan dedilar akamiz demak onasiniki bir hafta o'n kunlar orasiga tug'adigan bo'lsa bolalari ham shu yaqin oraga tug'ishi kerak xudo xohlasa ham bolalari xullas bu buni ham narxi 11 million so'm narx aytilyapti buni ham kelishib olsangizlar bo'ladi akamiz bilan adresimizga keladigan bo'lsak buxoro viloyat g'ijhduvon tumanida qu'y qo'zlarimiz joylashgan joyi aloqaga chiqsangizlar demak shu qo'ylarimizdan oladigan akalarimiz aloqaga chiqaveringlar xudo xohlasa bunisi bir bolasi qo'chqor ikki bolasi urg'ochi, qo'yimiz ikkinchi qo'rin tug'ishi Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 6.5 million so'm narx aytilyapti demak bular ham kelishtirib beriladi 6.5 million so'm akamiz bilan kelishaverasizlar aloqaga chiqsangizlar demak mandan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlarni akamiz o'zlaridan olaverasizlar uchta bolali qo'ylarga qiziqadiganlar bo'lsa qo'yimizni yelin qismiga ham e'tibor qilsangizlar anchagina yelindor qo'ylarmiz salpa yemlab emlab tursa uchta bolasini ham katta qilib beradi xudo xohlasa bolalari hozircha to'rt kunlik to'rt kun bo'lgan bolalari tug'ilganiga shu shu uchun bolalari anchagina kichkina qo'yimiz demak ikkinchi qo'rin tug'ishi uchta bolali ikkita bolasi urg'ovchi bitta bolasi qo'chqor narxi 6,5 million so'm narxi aytilyapti kelishib olaverasiz akamiz bilan adresimizni videomiz boshiga aytib o'tdim e, buxoro viloyati g'ijduvon tumanida qo'yqo'larimz joylashgan joy dostavka xizmati masalan qaysigadir farq qilishi mumkin e, kelishgan holda bo'lish mumkin masalan ona boladan oladigan akalarimiz bo'lsa yo masalan bog'ozlardan oladigan de, ola akalarimiz optim dedilar akamiz dostavkasi tekin o'zbekistongacha yetkarib beramiz o'zbekiston bo'yicha Xo'sh, demak keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz keyingi ona bola qo'yimiz 2 bolasi ham urg'uvchi narxi 4,5 million so'm narx aytip kelishtirib beriladi xo'sh demak bu qo'yimiz ham qora quloq qo'ylarimizdan trendga turgan qora quloqlardan olaman degan akalarimiz 2 ikkita tug'adigan uchta tug'adigan qo'ylar zotini ko'paytiraman degan akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar 4,5 million so'm kelishamiz dedilar akamiz demak buxoro us kanaldan ko'rdim degan akalarimizga ozgina skidkalarimiz bor dedilar skidka qilib beriladi qo'y koyu, qo'zlarimiz aloqaga chiqasizlar xudo xohlasa ikkitalik tuqqanlardan uchtalik tuqqanlardan olaman degan akalarimiz ko'pchilik akalarimiz kommentariyga yozib qoldirandi video mol bozordan chiqargan videolarimizni kommentariyga yozib qoldirgan akalarimiz xo'sh qoraquloqlardan chiqi degan akalarimizga mana qoraquloqlarni zo'rlari demak keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi narxiga keladigan bo'lsak to'rt yarim million so'm narx aytilyapti bu ham kelishtirib beriladi qo'yimiz ikkinchi qorin tug'ishi yosh qo'ylarimizdan xudo xohlasa bu qo'yimizdan ham ancha yillar foydalansangizlar bo'ladi qoraquluqlardan so'ragan akalarimiz aloqaga chiqaveringlar demak ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi narxlarini ham akamiz bilan xuddi shunday kelishib olaverasizlar keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz Demak, ikki bolasi ham urg'ochi bo'lish kerak xudo xolosa bu qo'yimizni narx 4.5 million so'm narx aytilapti kelishtirib beriladi qizil qo'ylarga qiziqadiganlar demak ikki bolasi ikki bolali qo'ylarimizdan bu qo'yimiz ham kelishtirib beriladi barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar kimgadir yoqsa ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 to'rt soat ishlaydi aloqaga chiqib akamiz bilan kelishib olishlaringiz mumkin